İyi hamiyi selam bolla. Yengi tabi diye. Yengi bravlerle aslayam kutu aslamda. Yengi post koyuldu Brawl Stars tamamen. O janımızı halklamız. Nege o post koyulgen var. Nema man onu anlatıdı. Cüdayan kızıqarlı post. Nema onu like patpiska. Komentiyle nasıl koyula. Eğer aslayam şunağı ahir gengiliyle bilsi haklı söyle. Abiz dediğinde bana kanalımda patpiska basıp koyula. Bayla videonun çoğu oturuyumuz. Başladık. Brawl Stars post koydu ki şunağa post koydu judayam qiziqarli post yani hozirgi paytda bizga yangi bayis va yangi sabitchilarni uje Brawl Stars tomonidan sekin sekin uje pas halka orqali ko'rsatib chiqarish kerak. Yangi brawler haqida uje gaplashib oldik, ko'rsatdim. Balkim o'sha bo'lishi mumkin yoki boshqa bo'lishi mumkin yoki ikkita ham chiqishi mumkin. Sabitiyalarcha. Da, sabitiyalarni ham haqida gaplashib oldik, lekin hozirgi paytda to'liq sabitiyan rasmini topishimiz mumkin. Ya'ni Brawl Stars tomonidan. Ya'ni mana rasmini ko'rsanglar, xo'p, qaranglar. Zo'r tarafi biz osmondamiz, bu juda ham chotki, ya'ni biz ham juda ham ko'p narsalarni ko'rishimiz mumkin. Misol uchun, ko'rayotganimizdek, Spike kimdir bilan, ya'ni bu tepada uchadigan xona, ya'ni esimda yo'q. Qanaqadir nomi ism, nimadir kabinet bo'lardi, nu kabinet deyli, o'zi shunaqa bo'lardi. Kabinetda ko'rayotganimizdek, Bonnie bilan va Nate uchyapti va pastga qarashyapti. Pastda как бы yangi narsa qurilgandi, chunki Brawl Stars olami bor, ko'rayotganimizda ayqa qarasak, Brawl Stars show bor, ya'ni orqasiga qaraganimizda Spike bilan birinchi o'rinda kim ketyapti? Shunisiga boshlab qotirish kerak. Spike orqasida qanaqadir bino, qanaqa binoligini ham bilmayman. Ya'ni u yangi sabitiy bo'lishi mumkin. Mundoq qaraganimizda yangi dinozavrlar bor, ham yo'da Barkstar bor, Barkstar ham bilsa kerak. Lekin o'sha ikkinchi kabinetda kim o'tiribdi va shunaqa kabinetlar ko'p bo'lishi kerak va biza osmondan ko'rishimiz mumkin va nega bulutlar bilan bog'liq. Da, birinchidan bekitilgan, ikkinchidan bahorda bulutli havo, yomg'irlar, chiroyli pushti rang chiroyli turadi bahorda. Demak, biz ko'rishimiz mumkinki, qanaqadir bulut bilan bog'liq sabitchi kelishi mumkin. Bu aniq emas, lekin men shunaqa deb o'ylayman. Xo'p, bo'ldi, kommentga yozib qo'yinglar, uje sizlarda kubuklar necha va maqsad qilinglar. Ya'ni 15-chi, ya'ni 10-chi martlarda uje yangi sabitiy, yangi Brawl Talk kirib keladi. O'sha paytda biz tarjima qilamiz. O'sha paytda sizlar kubuklar necha mingtadan necha mingtaga ko'tarasizlar. Masalan, menda hozir shunaqa narsaki 28200. Da, 24 mingdan bu sezonda 28 minggacha ko'tarildi kubok. Bu juda ham yaxshi. Mash sezonda 30 minggacha chiqarib qo'ymoqchiman, undan keyingi sezonda 35 minggacha chiqarib qo'ymoqchiman. Chunki mening vaqtim bor, ana endi Brawl Stars bo'yicha ko'p videolar olaman. Oldingi safar prosta yangiliklar, shunaqa narsalar qidirganim. Endi Let's Play ham olaman. O'shaning uchun Let's Play qiziqadiganlar ko'rsin. Soat 5 da chiqadi video. Xo'p, bo'lar. Bulutli sabitiy qanaqa bo'lishi mumkin? Bizga yangi sabitiy kerak va bizga yangi sabitiy deganda voleybol qaytarmiki? Voleybol rostdan ham qaytadimi, qaytmaydimi? Savol. En zo'r kartadan bittasi bu voleybol bo'lgan va eng kerakli, eng nima deydi? Balkan bug'ni to'g'irlab kubok udarjaniya kuboki, ya'ni shunaqa sabitiy bo'lardi, kubokga sizlar qo'l kiritasizlar, sizlarga juda ham sekin bo'lib qolasizlar va kubokga qo'lingizda ushlab turishingiz kerak. Ancha ko'p. Kim qaysi komanda ko'proq ushlasa, o'sha komanda yutadi. U sabitiyani nega Brawl Stars olib tashlagan? Rabarubkaga o'xshab odamlar kam o'ynagan chunmi? Yo'q, Rabarubka odamlar rostdan ham kamayib ketgan, ko'payib bo'lmasa hech kim Rabarubka o'ynamagan. Rabarubkada odam topilmagan, boshqa bo'lgan, o'shaning uchun Rabarubka olib tashlagan. Rabarubka bilan birga o'sha sabitiyamiz ham olib tashlagan. Nega? Birinchidan bu sabitiy birinchidan вообще odamlar o'ynamagan desa xato bo'lar, chunki odamlar shunaqa uchun juda ham ko'p odamlar o'ynaganki, shu bilan baglar hosil bo'lgan. Har xil
Bagla, nimadir o'zingizdan o'zingiz olib qolasizlar. Shuna qila bo'lgan o'shanchun bu sabitni ham olib tashlashga. O'sha sabitni ham qo'yishsa zo'r bo'lardi va bizga yangicha sabitni Brawl Stars'da bo'lmagan yangicha sabitni qo'yishsa vabshe zo'r bo'lardi. Ya'ni men xohlardimki, kim xohlaydi? İki etajli o'yin bo'lsin. Ya'ni ikki etajli deganda xo'p tasavvur qilinglar, qanaqadir lift bo'ladi. Ну, келесі 10 адам ойнайды, 20 та 30 адам ойнайды деп қойып, лифт болады, лифтті мынақсыны паске түсіп мүмкін болғанда. Brawl Stars-ты вообще тасор қылды, жұнақ нәрсе болғанда вообще болмау болады. Бұны Brawl Stars-ты болғанда жұнақ ахуат болады, лекен ямон тарапы оңе Brawl Stars-ы мәблағы жетмейді. Оның үшін жүдеем көпті дизайнерлік махараты ва IT махараты жүдеем керек. Ошай үшін бұл нәрсе жүдеем қиын. Ошай үшін бұл мен леген шынақы бойын тасауыр қылейлі. Екі мысал үшін батуттан сәкірап тұрып, бұлт үстіге шығып тұрып, бұлт үстен ойнеселі болады. Тасауыр қылейлі зор болады леген. Ну, Brawl Stars-ы мәблағы қазірчәлі етмейді, қазірчәлі. Бәлкім, еңгі сәбетелі қосшы ұңқы. Лекен, мән волейбол күтома, ва еңгі ұша сәбетел әм күтома. Лекен, волейбол жүдем, нөмен дейді? Жүдем бомба ойын бөген, айнықсы Мортисті оп тұрып, Мортисі гейл оп тұрып, ойнаген еді зор бөген. Айнықсы алдын кейл. Да, алдын кейлмәз, мәмчі алдын кейл, алдын кейлі бас сезонында бөген еді. Адашмесам шунақа. Майлы, хаманге қайыр, егер видеоның сақырғыш көрген болсайды, рахмат, лайк, подписка, комментарий асып қойды. Хаманге қайыр.